To'g'rimi yoki g'alati bizani versiyamizda. 19 yoshimda gruppani tashlab erga tegib ketsam, to'g'rimi yoki g'alati? Zo'r. Mayli, tegsang tegur, lekin guruhdan ketish g'alati. Zo'r. San ham o'zing jufting topishing kerak, to'g'rimi? Guruhdan ketaman. Bye bye. Mayli. Pul ko'proq oladi bizga. G'alati, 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 g'alati. Yo, rol o'ynab bering. G'alati, dildorsiz bo'lmaydi. Man, прикинь, chekyapman. To'g'rimi yoki g'alati? G'alati. Chekish insonni o'ldiradi. To'g'rini o'rganib qo'yganmiz. Sizlar yoninglarda tutatib yuraman, to'g'rimi? Man kalta, ochiq sochiq kiyib yurishim to'g'rimi yoki g'alati? Hatto hozir ham ochiq kiyinib yuribdi. Bundan ham ochiq, bundan ham kalta. Bunaqa rasm qo'yaman mana shunaqa. G'alati, короче, всё g'alati. Odam o'zini ustida ishlamaslik to'g'rimi yoki g'alati? Norm. G'alati вообще. Odam o'zini ustida ishlamaslik bu kelajakda o'zini o'zi sindirishga olib keladi. Beshikdan tog' qabrgacha ilm izla deyishgan. Saqlanaman. Dieta qilaman. To'xtatib qo'yaman. Tishingga qaraysan to'g'ri. Tishimga Hamidchi. qarayman. Man shu zo'r. Faqat uxlaydi. Hozir Anvar akasiz video olamiz. To'g'rimi yoki g'alati? To'g'rim, chunki Anvar akani mazalari yo'q. Да, g'alati. Biz Anvar akasiz video oldik. G'alati, да. Ayol kishi pul topsa, o'sha pulga erkak kishi yashasa, to'g'rimi yoki g'alati? Вообще to'g'rim. G'alati bo'lsa, bolalar o'qish kerak, izlanish kerak, o'z ustida ishlash.